Numeri qarani, numeri 333. Легенда. 334 ham bo'lsa bo'laveradi. Aynan sizlar uchun Optra американка lar qo'yilganini 7500 ga beramiz. Lasetti emas, Gentra okalar bu. Gentra 2018 ideal holatdagisi. Yurgani qanaqa? 140 ming yurgan, to'rtta yumshoq balon va diskalarda turibdi. Mashinamizni bitta ichki dunyoni ham bitta ko'rsatib beraman mana. Ichidan ham bir ko'rsana bo'ladi. 143 ming yurgan va чехол lari, boshqalar o'ta zo'r, аккуратный turibdi. Signallari o'ta ishlab turibdi. Bu mashinani olib o'yga signali cho'layib turib, uni duo qiling, man mashina oldim deyish nasib qilsin hammaniga. Mana buni oxirini 7500 dollarga berib yuboraman dedilar. Распродажа va xalq uchun. Telefon raqam 103 48. 33lik 103 48. 88 88. Краска si bor. Xo'p, mana shu oldi kapotida mana yuzaki bu tomonda bor ekan. Xo'p, mana eshigida, mana eshigida okalar. Mana eshigida mana shu o'tdida velosiped kelib savagan ekan. Avariyaga uchragan ekan velosiped. Qolgan joyini ko'rib yuborasizlar, muammo yo'q. Yoqqan bo'lsa lakinini bosmay qo'yaverasizlar.